Hammada salom. Bugun men o'ynoq videomi va chiza ko'rib turibdi. Mana bu o'g'aydi. Короче, Рекбой. Va men aytmoqchimanki, asli bu kommentariyamni yozib qo'yishni iltimos so'rayman. Mana like bosdim, patishka bosdim, ko'rib turibsizki, patishka like bosdim. Asli unda kerak hamma narsa. Menga hamma narsa kerak. Menga patishka kerak. Uni patishka o'zi 2000 ta. Meni 10 ta emas. Asli uni 10 ta videosi, meni 20 ta video. Lekin 2000 ta patishkim yo'q. Nima uni streami bor. Iltimos, undan cho'ying. Meni videoyimni qo'yib patlanib qo'ysin meni bojikonim yo'q. Meni 100 tadan odam ko'ryapti, tushunarli, lekin patishka bosmayapti. Hozir men YouTube kanalimni qaradim va 9 ta odam patishka bosibdi. Qachon siz 200 ta odam patishka bosadi? O'zi shuni o'ylab ko'rchi, menga patishka kerak. Asli hammada hay do'stlarim. Lekin to'xtab turing. Lekin Всем bo'laveradi va o'sha eslatib o'taman, mana buni streamini qo'yamiz. U yeni videolarga streamini qo'yamiz, keyin men mana videoni tuzataman. Bizga xush kelibsizlar. Ya'ni o'sha imperiya qulayotganmiz, doimiy imperiya qulayotganmiz. Короче, ukan imperiya qulayotganda ham bo'laveradi. Ukamga juda ham zo'r modlar qo'shib berdim. Bu modlarni ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir bir jitellarni bir qo'liga nasib ishlatadigan yoki boshqacha jitellarni qo'liga nasib ishlatib qiladigan mod. Bu yerga Wonder Trader kelib qoldi. Bittasiniga ukamdan shunchasi oldim, imperiyani qo'shgan oldim. Masalan, bola bo'layotganda shunday tamom harakatga ishi cho'chamiz, sonra ko'paytiramiz, sonra yerda jitellarni qilib chiqish. Demak, men bugun chiqishini ko'ryapmiz streamni. Hozir birinchisini qo'yaylik-da, kanaldagi streamini 3 tasi bor ekan. Roblox haqida. Men russkiy bloger bor, acha qo'yibdi. Hozir mana video kanalda chiqqandan keyin to'g'risi mana video YouTube'da chiqaman, keyin mana undan video qo'yaman hozir.